Assalomu alaykum. Rus tili tekshiramiz videolariga xush kelibsiz. Bugun biz siz bilan rus tilida yuz tizimlari va ularning nomlarini o'rganamiz. Bu so'zlar kundalik hayotda juda muhim. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Глаз, глаза. Ko'z, ko'zlar. У нее очень красивые глаза. Uning ko'zlari juda chiroyli. Ресницы. Kipriklar. У него длинные ресницы, uning kipriklari uzun. Бровь, брови. Qosh, qoshlar. Поднимите правую бровь. O'ng qoshingizni ko'taring. Nос. Burun. У ребенка маленький нос. Bolaning burni kichkina. Губа, губы. Lab, lablar. Девушка красит губы. Qiz lablarini bo'yapti. Рот. Ogiz. Откройте рот, пожалуйста. Iltimos, og'zingizni oching. Yoki rot закрой, og'zingni ochir. Щека, щеки. Yonoq, yonoqlar. У малыша красные щеки. Chaqaloqning yonoqlari qizil. Лоб. Peshona. У него высокий лоб. Uning peshonasi keng yoki baland. Висок. Виски. Chakka, chakkalar. У дедушки седые виски. Boboning chaqallari oqargan. Ухо. Уши. Quloq, quloqlar. Уши помогают нам слышать. Quloqlar bizga eshitishga yordam beradi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Izohlarda yozib qoldiring. Какого цвета ваши глаза? Sizning ko'zingiz rangi qanaqa? Keyingi darslargacha salomat bo'ling.